Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda 8400 talik yangi pul ishlaydigan kanalimiz keldi. Hozir sizlarga umumiy holatda tanishtirib o'taman. Xo'p, 8400 obunachimiz bor ekan. Statistikasiga qarasak, qani nima deyapti bu? Statistikamiz Minecraft degan o'yin bor edi bilsanglar, o'sha o'yin yaxshi ko'tarilibdi va maxfiy qilib qo'ydilar. Xo'p, keyingisi shortslar yaxshi ko'rilgan shekilli. Bu shorts yo'nalishidagi Monster School ve yine nimadırlar. Xullas asosan shorts yo'nalishida video qo'ygan ekanlar. Shortslar yaxshi ko'rilgan, ko'ryapsizlar. Eng ko'p 600 ming promotor bo'lgan. O'zining videolari ham endi sarpar ko'rilgan. Asosan shorts kanal desek bo'ladi. Chet el yo'nalishida bizga vremega nisbatan 2 million promotorimiz bo'libdi. Mana shundan keyin statistikamiz tashlagan. Oxirgi 28 kunga nisbatan lekin promotorimiz 600 ta, 90 kunga nisbatan 70 ming taga yaqin. Xo'p, kanalimizga nima sabab bo'ldi ekan statistika tashlashiga? Xo'p, menimcha video kam yuklaganlar yoki videoni o'chirganlar, shuning uchun statistika tashlab yuborgan. Endi stajga bor odamlarga tavsiya qilinadi shorts kanallar, bilasizlar. Xo'p, asosan 51% playlist qidiruv xullas shorts tasmalardan ko'rilgan. Davlat Indoneziya, Braziliya. Oxirgi 28 kun, 90 kun nisbatan O'zbekiston, Indoneziya, bavr O'zbekiston bordi. Hamma yo'q inglizcha yozsangiz O'zbekiston bavr ko'radi. Qiziq, nima ekan bu deb ko'radi. Lekin asosan chet el kanali ekan do'stlar. Umumiy holat AdSense yo'q ekan lekin. Kanal narxi 800 ming so'm ekan kelishi, ya'ni konkret oladiganlar bo'lsa kelishamiz. Buni staji bor odam olsa yaxshi o'qib ketadi. Kanal o'g'illarga bilasizlar, darslik tekin beriladi. Xo'p, keyin guruhga qo'shiladi va pul ishlashga arza tashlab berish va pul ichib berish xizmatlari ichida tekin. Oladiganlar Telegramdan aloqaga chiqib olasiz, salomat bo'ling.